Malibu haydiydan olib bu videoni ko'rgandan keyin ozgina tutqanoq tutib qoladi. Sababi Malibu zo'r deb yozib boshlashadi. Tanolama Malibu Premier haydaganman. Malibu Premier zo'r mashina. Tortishi bo'yicha bundan yaxshi, lekin bitta taraflari ozgina minus taraflari bor. Sababi bu mashinani hadoy jihatidan bemalol Malibu bilan mana shunaqa yo'llarda ham solishtirib ko'rsanglar bo'ladi. Hamda buni komforti. Sababi hozir bilasizlar, O'zbekistonda unaqa bosib yuradigan yo'l yo'q. Shuning hisobiga buni komforti ancha Malibu'dan aqlliroq. Ketdi bir chetdan sanaymiz. Parktronik datchiklar, 360 gradus kamera. Avtoparkovka menimcha hali beri Malibu Premierda bo'lmasa kerak. XL Innovatga bo'lsa, xo'p, orqalarini ko'rayotgan bo'lsangiz, bagaj ochadigan knopkalari, avtohold, undan tashqari klimat kontrol uchun alohida sensorli displey yordamida bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Xo'p, bu yoqqa o'tib qolamiz. Mana monitorlari bor, navigatorlari bor, rus, ingliz tilisi bor. Bemalol ingliz tilida ishlasangiz bo'ladi. Yaqinda bunga rus tili ham keladi, xudo xolosa Honjiga. Xo'p, mashinamiz yurgan probega keladigan bo'lsa, 4190 km bosib o'tgan. Hozirgi kunda o'zim haydab yuribman. Sotuvga qo'ydim. Yangisi narxi 34,5 ming, 36,5 ming sotilgan. Bu mashina 36,5 mingga ketgan. 31,5 mingga beraveramiz. O'zimizning mashina bo'lgani uchun, bizani bitta yo'nalishimiz direktori haydab yurgani uchun bu mashinani arzonroqga berishga tayyormiz. Narxi 31,5 ming, kimgadir qiziq bo'lsa, hamma navbatda bor. Bemalol murojaat qilasizlar.